Xalq deputatlari, Jizzax viloyat kengashi deputatlari aholi murojaatlari yuzasidan Baxmal tumanida o'rganish ishlarini olib borishdi. Unda asosiy e'tibor hududda amalga oshirilayotgan muhim loyihalar, ularning sifati va xavfsizlik darajasi hamda aholining bandligi muammosi yechimidagi ahamiyatga qaratildi. Hozir shu haqda Viloyat kengashi kotibiyati mudiri, viloyat kengashi deputatlari hamda Baxmal tuman kengashi deputatlaridan iborat ishchi guruh dastlab tumanda mahalliy instituti bilan hamkorlik samaradorligini atroflicha o'rgandi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati kengashining 2025-yil 14-yanvardagi hududlarni rivojlantirish hamda aholi muammolarini hal etishda mahalliy kengashlar deputatlari va senatorlarning mahalla yettiligi bilan o'zaro hamkorligini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Baxmal tumanida amalga oshirilishi lozim bo'lgan biznes loyihalar bilan tanishildi. Bundan tashqari O'smat shaharchasidagi tez tibbiy yordam binosining qurilish jarayoni ham ko'zdan kechirildi. Qurilish ishlarining sifati va muddati yuzasidan mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi. O'rganish davomida aholi murojaatlari ham tinglanib, takliflar e'tiborga olindi. Muammolarning yechimi yuzasidan choralar ko'rildi. Tuman aholisi bilan ochiq suhbat davomida kelajakdagi hamkorlik yo'nalishlari ham muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2025-yil 27-dekabrdagi 393-sonli qaroriga asosan Zarafshon, Mirzacho'l suv tarmog'i orqali Uzunbuloq O'smat suv tarmog'i tortildi. Investitsiya dasturi asosida 27,5 milliard mablag' ajratilgan. Hozirgi kunda tumanimizda amalga oshirilayotgan eng katta loyihalardan biri. Buni amalga oshirish uchun hurmatli deputatlarimiz Senat yalpi yig'ilishida ko'tarib, shu masalani yechilishiga o'zlarini hissasini qo'shgan edilar. Mana shu hissasini qo'shish oqibatida hozirgi kunda O'smat shaharchasidagi yashaydigan 30 mingdan ziyod aholi toza ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Tashrif davomida viloyat kengashi deputatlarining 2026-yil 1-choragi mobaynidagi faoliyati yuzasidan hisoboti ham tinglandi. Deputatlarning bunday tashriflari aholi muammolarini yaqindan o'rganish, loyihalarning amalga oshirilishini nazorat qilish va viloyatda barqaror rivojlanishga hissa qo'shish uchun muhim ahamiyatga ega.